Assalomu alaykum tez xabar kanalining hurmatli ko'rermenlari. Mana bugun 5-maktabdan sizlarga yana bunday tayyorlayapmiz. Qo'shni Sirdaryo o'g'limdan og'aynlar kelgan. O'sha ularni sizlar avvalinda ko'rgan 5-maktab yana 12-maktabga joylashtirgan. Mana hozir 5-maktab jalpi o'rta bilim beruv maktabi. Manastan. Yana 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qandaysizlar? Charchamayapsizlarmi? Qiynalmayapsizlarmi? Qani qayerdansizlar? Biz O'rtaqil safozdanmiz. Mana kelganimizdan 3 sutka bo'lyapti. 3 sutkadan beri shu yerdasizlar, ha? Rahmat. Hammani shart-sharoitlarimiz yaxshi. Oziq-ovqatimiz, kiyim-kechaklar hamma narsa berib turibdi. Har 2 soatda maskalarimiz almashtirishyapti. Barcha shu yerda xizmatkor, barcha xizmatchilarga, qalovchi prezidentimizga, medsina xodimlariga, shu yerda barcha ishlayotgan ishchilariga mingdan bir rahmat. Mana qo'llaridan kelgancha oziq-ovqat tomonidan, moddiy yordam tomonidan yordam qilishyapti. Doimo ishlari omadlarni bersin, yurtimiz tinch bo'lsin. Vaqtimizga yurtboshimiz omon bo'lsin. Ishlarini qishloqlaringizni rozini bersin. Qishloqlaringiz suv bosdimi, bosmadimi? Yo'q, xudo qoshi biz safozimiz top toza turibdi. Hozir borsak yana shu ertangi kunda yashab ketishga haqqimiz bor, joylarimiz bor, uylarimiz bor. Allohga shukr, bu shunday ofatlardan evakuatsiya qilindi. Yurtimizni saqladik. Shunchaki o'shani oldini olib evakuatsiya qildida, to'g'rimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Qiynalmayapsizlarmi? Yo'q, yengilligini bersin deb tilak qilib xizmatdamiz. Qayerda ishlaysiz? Men 27 oylar poliklinikada ishlayman. Manas ayilda? Ha, Manas. Manas shaharchasida. Shaharchasida. Mana Do'stlik xalq ta'limi xodimlari ham qarab turmasdan o'zlarining yordamini olib kelib aholiga tarqatishmoqda. O'qituvchilarimiz shu yerda. Mana evakuatsiya qilingan yosh bolalar vaqtini unumli va sport bilan o'tkazishmoqda. Sportga hech kim qarshilik qila olmaydi, hattoki suv ham. Qanday, charchamayapsizlarmi? Rahmat, yo'q, zo'r. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, rahmat aka. Rahmat. Qayerdansizlar? 18. Isming nima? Mirzakarim. Mirzakarim, necha yoshdasan? 10 yoshda. Qiynalmayapsanmi? Yo'q. Nimalar qilyapsan? Darslaring qilyapsan vaqtida? Kiryapman. Onlayn darsxonaga kiryapsanmi? Ha, kiryapman.
Maladez. Bizim Manas aylığa Sırdarya ulusundan iki rayonundan gelgen cavırlananlar jaylaştı 5. mektepke. Olar vardı şaraiti tutup verdik. Kızmatını kılıp jatabız. Olardı hiç kanday nesi yok. Problemaları yok. Vardı bir çeçilgen. 5. mektep direktörü. 5. mektep direktörü size? 5. mektepten direktörümün. Jaydı ajıratıp verdik. Kızmatını kılıp jatabız. Kılımızı karab jatabız bärinin. Elder bardığı özünün pomışını alıp gelip bir jıtar. Tamak aşırıdan karat şaraitin bardığını jaratkan biz. Dağın bedeyim. Rahmat. Assalamu aleyküm oğla. Assalamu aleyküm. Siz kim bu işleyiz? Ben Dürsük Tuman Haltalım bölümüdürü Mavlan Kamoğlu. Manas'a yordam bilen kelleriz. Albatta, bana 1. May günü aşağı mutluş vakıydan ki aşağı Sardalı su ambarı Tan Sakar'da urulup su bastı Sardalı tumanının aynısı 1. sakozları onakalarını su baskan aşağı haşarçılar aşağı kip hazır Döstük tumanında hem talim masalarda bunlar hazır yatı yaptı bizler hem şu kol kavuşturup onu ötürgen joyumuz yok böyle Döstük tuman halk talim bölümü kadınları, pedagoglar rahbarları tamamen şu bunun muruvat yardımını taşkilaştırgamız 14 türdeki şu kim kiçekler sovun kır sovun soda şampun tiş şötkesi tiş pastası başımda oluşan cihazlarla yukarı katta derece taşkilaştırıp bunu şu talim muhasalarda yatıyorken şu sardoğuna giden fukarılarla Bekara yordamını ona kadar tarkat yaptı. Keçe günde bana 11. safhozdaki 11. maktabını, 4. maktabımızda, 27. safhozdaki 10. maktab, 6. maktabda yetiyken o şey, sardırdan giyen fukaraları giyen kudumu şakı morva yordamını tarkat yedi. Bunu bugün Manas kuşlak fukara yığımdaki. Selamun aleyküm, hürmetli görevmenler. Demek biz bugün koşunu Sırdarya viloyatidan kelgan evakuasiya qilingan aholini yashash sharoiti bilan tanishib chiqamiz. Bizda bugun shu maktab direktori Mingjigitov Xolbot ustoz tanishtiradi. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Mana bugun Manas mahallasida Sırdarya viloyatidan kelgan jabrlangan aholini joylashtirib, ularga barcha sharoitlarni qilib maktabdan joy ajratib berdik. Mana bizning 5-chi jahon o'rta bilim beruv maktabi. Qirg'iz hamda o'zbek maktabi? Qirg'iz jana o'zbek maktabi. Ketdik bo'lmasa bizni sharoitlar bilan tanishtiringchi. Ko'rsatdaman. Bolalar uchun qanday? Oho. Kirishga gilamlar. Salondan. Mana bu yerga tibbiyot xonasi. Tibbiyot xodimlari. Izolyator xonasi. Izolyatsiya xonasi. Yaxshi. Hamma sharoitlar bor? Vrach bor. Metestralar barligi bor. Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu. Qanday charchamayapsizlarmi? Mehmonlarni kutib charchaganlaringiz yo'qmi? Yo'q, charchaganimiz yo'q. Yaxshi, charchamayapsiz. Hamma sharoiti bor, hamma dori-darmoni bor. Antiseptik vositalari bari bor. Tez xabar kanalidan. Charchamaysizlar? Mana maktabni mana shunday zalini, xonalarni ajratib, o'rtasini javob tashadikmi? Joy berganmiz. Mehmonlarimiz, mana bu tibbiyot xonasi. Bu ham tibbiyot xonasi? Ha. Yaxshi. Vrachlar uchun. Mana ichkarida ular uchun sharoit to'liq qilingan. Vrach o'tiribdi mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling aka. Sizlar ham yordamga kelgansizlar. Ha, shu. Qayerda ishlaysiz? Toshkentdamiz. Toshkentdan keldingizmi? Sog'liqni saqlash vazirligidan kelganmiz. Yo'q, 200 km yo'l bosib keldingizmi? Rahmat sizlarga. Sağ bo'linglar. Charchamaysizlar. Ishlaringizga omad. Tez xabar kanali Qirg'izistonning. Yaxshi, yaxshi. Mana bu xonalar. Xonalar. Qoralar uchun yaratilgan mana
Oho, gilamlar. Dam olib yotdi hozir. Assalomu alaykum. Hormaysizlar? Mana hamma sharoit. Televizor ham olib keldimi? Bor. Mana shu maktab sinf xonasini shunda ajratib mehmonlar uchun. Charchamaysizlarmi? Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, kamchilik yo'q. Tezroq uyimizga borsak bo'ldi. Ha, xudo xolasa yetib olasizlar. Bu boshlang'ich sinf xonasi ekan, ha? Ha, yaxshi. Charchamaysizlar? Qanday qilib yozib har birtasiga yotoqxona ikki. Yaxshi. Bu yoqda ham xonalar bor. Bu yoqda. 19 ta xonani shu mehmonlar uchun ajratdim. 19 ta xonaga odamlar joylashgan, ha? 19 ta xonaga odamlar joylashgan. Assalomu alaykum. Hormaysizlar? Hammasiga mana shunday sharoit qilib bergan. Sizlarda ham televizor bor. Har bir xonaga televizor bor. Yaxshi. Prostina. Charchamayapsizlarmi? Narsalari bor. Dars qilyapsizlarmi qizlar? Maskan taqib olinglar. Charchamaysizlar. Gilamlar yaxshi. Mana xuddi shunday navbatdagi xonani ko'ramiz. Endi bular dars xonasini ko'rayapti. Ha, bundan keyin dars xonaga boramiz. Masofadan onlayn dars o'tadigan xonalar qilib berganmiz. Yaxshi. Bundan tashqari kutubxonamiz ishlayapti, sport zal ishlayapti. Bo'lmasa shularni ko'ramiz, ketdik. O, yaxshi. Kirishga gilamlar solingan, ha? Gilamlar solingan. Bu yerga Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanidan kelgan mehmonlar. Sardoba, u taraf Oqoltin edi. Narigi tarafdagi Oqoltin tumanidan kelgan. Yaxshi. Ular uchun zapasda matraslar, mana bular o'zidan beri ortib qoldimi bular? Zapasda turadi. Yana kelganlarga ta'minlaymiz. Yana bormi? Yana bor. Mana bu yerda bu kishilar xodimlar. Yaxshi. Oho. O'sha mehmonlar uchun olib kelingan murvat buyumlari. Bular tarqatilgandan ortib qolganlarmi yo endi tarqatasizlar? Tarqatib berganmiz, undan tashqari yana ortib qolgan. Yana ehtiyojmandlarga yana beraveramiz. Oho, yaxshi. Mana shuncha narsalar keldi. Bu aholimiz aholidan yig'ilgan. Salafanda markalari ham bor ekan-a? Ha, yaxshi. Unicorn degan yoshlardan kelgan ekan. Bizga darsxonani ko'rsatingchi. Onlayn dars o'tadigan farzandlar uchun xona ajratilgan. Yaxshi. Rus tili xonasi. Hormaysizlar. Bu 10-chi yotoqxona. Bu onlayn darsxonami? Demak, mana darsxonaga kiramiz. Bu darsxonangiz, ha? Darsxona. Hozir abitlanishga chiqqan. Bular televizorda 1-chi 4-chi sinflar uchun onlayn dars bo'layapti bu yerda. 1-chi 4-chi sinflar uchun onlayn darslar. Nechinchi sinfsan? 1-chi sinfmisan? Malades. Demak, hozir reklama bo'layapti ekan. O'zbekistonda masofadan onlayn dars bo'lganligi uchun hamma 1-chi 4-chi sinflar uchun. Bitta mana shu sinflarga bitta gapirsam mayli. Mayli, xola, gapiring. Maskangizni taqib oling. Mana shu direktorimiz ishiga kirib kelishimizdan biz og'ir ahvolda kelganmiz. Birinchi safdan. Birinchi safdan kirib keldik. Mana shu odam bizni shunaqangi o'z xonadondagi o'z insonlar kabi kutib oldi. Birinchi o'rinda bizni ovqat bilan ta'minladi. Manas mahallasi shunaqangi inoq oila. Inoq mahalla ekanki, hozirgi vaqtda ham xonadonlardan bizga har xil taomlar kirib kelyapti. Topkani olib kelyapti. Eng avvalo mana shu bizni katta umidimiz prezidentimizda qolaversa, mana shu men aytmoqchimanki, men shunaqangi militsiya xodimlaridan minnatdorman. Eng avvalo bizni suv bosib kelayotgan vaqtda bizga agar 10-20 metr qolgan vaqtda ham militsioner va favqulodda shu odamlarimiz shunaqangi kutib oldiki, nima deydi, moshin bormi, kamaz bormi, traktor bormi, biz uchun jonni jon bo'lib ish qildi. Mana kechagi safar prezidentimiz kelgandan keyin biz yana ham ruhlandik. Hozirgi momentda shunaqangi sho'kka tushganda prezidentimiz gapirgandan keyin biz hozir o'zimiz tutib olganmiz. 3 nafar ovqat yotoqlarimiz bilan kechasi mana shu maktab direktorimiz, direktori, maktab direktori hozirgi vaqtda biz bilan birga yo'lda birga turyapti. Bizda kechasi ham meditsina ishlayapti. Mana oshxonalardagi
İnsanlarga ham juda katta rahmat. Bizga juda yaxshi xizmat qilyapti Roza mahallasi. Saharlik, iftorlik, ertalab 3 mahal ovqat bilan ta'minlayapti. Unda bizga oshxonani ko'rsating-chi, ustoz. Ket. Ovqat pishirib, oshxonani borib ko'ray. Kuchniyasi. Hamma narsa yaxshi. Yaxshi. Rahmat. Uyimizda kerak bo'lsa uyimizdagi oshxona. Bu yerda kutubxona. Qani kutubxona? Qani kutubxonani ko'ray. Sirdaryo viloyatidan, Oqoltin tumanidan, Sardoba tumanidan kelgan mehmonlarga yaratilgan sharoit. Mana shaxmat shashka, kitoblar, ulardan foydalanib. Assalomu alaykum. Ana uni ko'rs. Siz kutubxonachimisiz? Shunday. 5-chi maktab kutubxonachisi. Bolalar bu yerga kirib kitob o'qiyapti-a? Kitob o'qiydi, shaxmat shash bo'ladi. Shaxmatlardan foydalanib, o'zlaridan she'riyatga bo'lgan qiziqishlardan she'riyatga she'rlarini aytib sevgan shoirlardan foydalanib she'rlardan aytayapti. Rahmat. Balki kitoblar o'qiyapti. Endi oshxonaga boramiz-a? Oshxonani. Kuchniyani. Ovqat pishirgan joylarni. Assalomu alaykum. Bu toza ichimlik bochkasi suvmi? Toza ichimlik suvi. Chistirlasini olib qo'yilgan. Yaxshi. Ichimlik suvi bor. Mana oshpazlarimiz bu yerda ishlayapti ekan. Oziq-ovqat mahsulotlari zapas qo'yilgan. Oziq-ovqat mahsulotlari shunaqa ochiq joyda turadimi? Yaxshi. Usti yopilganda, to'g'rimi? Yopilgan. Yaxshi. Assalomu alaykum. Hormaysizlar? Mana qovurlar, mana qovurlar. Qovurlar, qovurlar. Atrofdan, atrofdan. Montajlaymi? Assalomu alaykum, Sherzod aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qanday? Nechi kundan beri bu yerda ishlayapsiz? Kunga esaga yetgan yo'q biz hozir. Shu boshlangandan beri? Ha, boshlangandan beri. Ha, yaxshi. Buni ko'rsating mana buni. Oho. Bu ombor a? Ombor, skalar. Non, barcha produktlar mana shu yerga zapas qilingan. Moylarimiz bor. Bu bularni kim olib keldi? Qayerdan olib keldi? Bugungi olib kelingan mahsulot viloyat adliya boshqarmasining Jizzax viloyat adliya boshqarmasining tashabbusi bilan keltirilgan. Mahsulotlar keltirildi. Yaxshi. Bu xalqdan ham kelgan narsalar bormi bu yerda? Aholi olib kelgan nimalar bor. Oho, yaxshi. Bu bir kunlik kelgan mahsulotda, to'g'rimi? Bir kunda kelgani. Ha, yaxshi. Har kuni saharlik shu yerda o'zida qilib berilyapti. Oho, pomidorlar uchun bu yerga yetib kelibdimi? Yaxshi. Pomidorlarimiz. Mana xaladelniklarda go'sht. Xaladelnik ham bormi? Xaladelnik go'shtlarimiz mana. Ehhe. Bu go'sht hammasi bugun kelganmi? Kecha bugun. Kecha bugun kelgan go'sht. Yaxshi. Har kuni iftorni mana shu yerda iftor beryapti. Ha, ro'zadorlar ham bor-a? Ro'zadorlar uchun iftor beriladi. Homiylar tomonidan. Yaxshi. Ovqatlanadigan joyini ko'rsak bo'ladimi? Ovqatlanadigan joyi alohida stol o'rib qo'yganmiz, sport zalda. Sport zalda? Sport zalda. Ovqatlanadigan joyi boshlaganmiz. Yaxshi. Mana. Manas xalqining mehmondo'stligi O'zbekiston. Biz birgamiz. Bu bu ovqatlanadigan xona ekan. Yaxshi. Bu yerda hamma idish tovoqlar bor. Sanitarik gigiyenaga rioya qilingan. Bu parta stollar. Bu kishi bu yerda tozalikka javob beradi ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Muammo yo'qmi? Yo'q. Yaxshi. Bu kirgan chiqqanlarga sepasizda bu spirt, a? 70% spirtmi? Rahmat. Mana do'stlik xalq ta'limi hali hamon tarqatib bo'lgani yo'q, demak juda ko'p narsalar olib kelgan ekan.